Rahmat, rahmat. 30-40 ming dollar bilan bezovta qilishma meni. Xo'p. Qo'shni yaxshimisiz, charchamayapsiz? Qo'shni, og'zimga tupurib qo'ying, yuqsa, yuqsa. Ko'rishamiz, qo'shni, ishlar ko'p. Hop, hop, qo'shni. Vau, kim bu, Alisher aka? Qo'ypurishlar. Qo'ypurish? Ha, qo'ypurishlar bugun umuman pul olmayapti. 1000, 2000, 3000, 4000 dollar kuniga pul topyapti. Bu yana ham shogirdi. Ustoz samolyot uchyapti. Kel, mani topib kel, mana, mana, mana cho'ntagimga kel. Ha? Nima? Navbatimiz tepolmadimi? Ya, keyingi yil gaplashamiz. Bu yil umuman navbat yo'q. Va, unaqa qilma. Aka, kim u? Qassob, qassob odamlar o'chirtlariga turyapti hozir. Ularni bugun umuman eplolmaydi. Kaminaning nomlari Oqmulla Alijon Ali, qo'llari gul, ishlari Oqmulla Ali. Adashmasam, u sartaroshmi? Ha, shunaqa sartaroshlarda bayram kuni yalinib 2,5 soatda zo'r aka, chachimni olib qo'ying desa, bularda shu kuni umuman eplolmaydi. Gap yo'q. Xullas, uka, keyin gaplashamiz. Aka, bir minut. Bularni ichida eplolmaydigan o'zim menman. Nima ish qilasiz? Novvoyman. Bugun 20 qop, 20 qop non yopaman. He, to'g'rimi? Go ahead, girl, don't you.